Nizomiddin Qaysorining hibs qilingani borasidagi xabar tez tarqalgan. Jauzijon, Faryob va Sarpul viloyatlarida norozilik chiqishlari boshlanib ketgan. Ko'chalarga chiqqan yuzlab odamlar hukumatga qarshi shiorlarni aytib qichqirishgan. Namoyishchilar qo'mondon zudlik bilan ozod qilinishini talab qilishmoqda. Amniyat va osoyishtalik tilagan edik. Bizdan nafar o'tib bu, bizlar kattakonlarimiz tutilsa unda o'tib bilsa. Faryobliklar jumladan shunday deydi. Nizom qo'mondonida besharmona, nojuvon mardona va nomi jalasi amniyatida tilatib, buni birodar dastgir qilib, buni olib ketibdilar markazga. Ammo bizlar mardum viloyati Faryob tog' qatrayi qunimizga bor. Bundan dafo qilamiz va buni kelishlikni istaymiz. Sizlar qo'mondonni bizni tilaymiz. Noni qoq yedilar, arpa noni yedilar, o'g'larimni shahid dedilar. Kecha uyquga yotmadilar. Bir o'zlari bo'lsa edi, bir masjidni kuzdiga zindagilik qildilar. Azbora yaqida nangi nomni ham duko qilibdi. Bizlar biroz o'tmaymiz. Agar jang qilsa ham oyoqlar chiqib ashlab qamni oldigacha ketamiz. Va xotir amniyat mardum, va xotir oromish mardum. Kecha kunduz uyqoqadi. Bu davlat bu ishtiboq qiladi, bu xiyonat qiladi, bu Hozirda Turkiyada qolayotgan Jamhur Rais birinchi muavini General Do'stumning o'zi hodisaga javoban bayonot chiqargan. U janob Qaysorining hibsga olinishini fitna deya ta'riflagan va Faryob amniyati yomonlashgan bir paytda bu amal nomaqbul ekanini aytgan. Do'stum janoblarining bayonotida hukumatdan janob Qaysorini tez qo'yib yuborishni hamda Faryobga qaytarishni so'ragan. Aks holda do'stum janoblariga ko'ra, shimolda mardumning noroziligi avjga chiqadi va hukumatning barcha barnomalari, jumladan intixobot jarayoni jiddiy muammolarga ro'para bo'lishi mumkin. Buning mas'uliyati ushbu bo'hronni keltirib chiqarganlar bo'ynida bo'ladi. Ayni paytda mamlakat shimolidagi boshqa siyosatchilar ham ushbu amalni qoralab chiqishgan. E'tirozi chiqishlari shimoli viloyatlarda amniyatiy vaziyat yomonlashib borayotgan paytda bo'lib o'tmoqda. Shafiy Begog'li, BBC Kabul.